Men kolbasa. Go'shtman deb o'ylamang. Ichim to'la bo'yoq va konservant. Men tez tayyor sho'rvaman. Mazam zo'r, lekin tuzim bir kunlik normadan 3 barobar ko'p. Buyrakka zararim? Men mevali yogurtman. Foydali deb o'ylaysiz, lekin ichimda 6 qoshiq shakar bor. Semirtiraman. Men kefirman. Ichingizdagi foydali bakteriyalarni ko'paytiraman. Immunitetni 70% oshiraman. Men paketdagi popkornman. Kimyoviy hiddaman. O'pkangizga zarar yetkazishim mumkin. Men плавленый сыр man. Haqiqiy pishloq emasman. Faqat yog' va tuz aralashmasiman. Men pomidorman. Tarkibimda likopen bor. Yurak xurujidan asrayman. Qonni suyultiraman. Men turshakman. Kaliyga boyman. Yurakni baquvvat qilib, tanadagi shishlarni yo'qotaman. Men rangli konfetman. Bolalarni giperaktiv qilaman, allergiyaga sabab bo'laman. Bo'yoqman. Men baliq yog'iman. Kapsuladaman. Miyani yog'layman. Xotirani super qilaman. Men turpman. Asal bilan yesangiz, yo'talni to'xtataman va o'pkani tozalayman. Men yong'oqman. Shaklim miyaga o'xshaydi, chunki xotirani kuchaytiraman. Omega 3 manbaiman. Men asalman. Tabiiy shifo. Tomoq og'riqi va yo'talni davolayman. Immunitet kuchayadi. Men chernikaman. Meni yesangiz qaramaysiz. Xotirani va ko'zni o'tkir qilaman. Men ko'k choyman. Moddalar almashinuvini tezlatib, ozishga yordam beraman. Antioksidantman. Men chuppa-chupsman. Faqat shakar va bo'yoqman. Tishlaringizdagi bakteriyalarni boqaman. Men sutman. Kalsiyga boyman. Tish va suyaklaringizni toshdek mustahkam qilaman. Men bodomman. E vitamini manbaiman. Teringizni yashartirib, sochni mustahkamlayman. Men avokadoman. Yog'liman, lekin foydali. Xolesterinni tushirib, yurakni asrayman. Men bodringman. 95% suv. Teringizni namlantirib, ajinlarni yo'qotaman. Men shivitman. Qorindagi damni yo'qotaman va hazmni yaxshilayman. Gazlarni haydayman. Men piyozman. Meni keskanda yig'laysiz, lekin men virus va grippni yig'lataman. Men oddiy suvman. Hamma narsadan ustunman. Teringizni yashartirib, energiyani tiklayman. Men jelatin ayiqchaman. Tishlarga yopishib olaman va kariyes chaqiraman. Tish dushaniman. Men mayonezman. Bir qoshiqimda butun bir tarelkadan ko'p kaloriya bor. Ehtiyot bo'ling. Men qizil go'shtman. Kuch beraman, lekin ko'p yesangiz podagra va bo'g'im og'rigi qilaman. Men sabziman. Ko'zingizni burgutdek o'tkir qilaman. A vitamini manbaiman. Men kremli tortman. Go'zalman, lekin trans yog' va shakar bombasiman. Tomirlarni yopaman. Men energetikman. Kuch beraman deb yuragingizni charchatib qo'yaman. Uyqusizlik keltiraman. Men xurmoman. Bir donam butun kunga energiya beradi. Miya uchun eng zo'r ozuqa. Men kiviman. Limondan ko'ra ko'proq vitamin C menda bor. Immunitetni temirdek qilaman. Men anorman. Qoningiz kammi? Gemoglobinni ko'tarib, yurakni quvvatlayman. Men oppoq qandman. Meni ko'p yesangiz teringiz qariydi va ajin tushadi. Kollagenni yeyman. Men tuzlangan badringman. Mazali gazakman. Lekin tuzim qon bosimini oshirib yuboradi. Men palma yog'iman. Arzon shokoladlardaman. Tomirlarda erimayman. Plastik kabi yopishib qolaman. Men qutidagi sharbatman. Meva emasim, shunchaki shakarli suvman. Tishlaringizni chiraman. Men suli yormasiman. Ichaklarni tozalayman va uzoq vaqt to'q tutaman. Energiya beraman. Men pizzaman. Un, yog' va tuz aralashmasi. Qorningizni shishirib, uyquni keltiraman. Men bananman. Tabiiy quvvatman. Kaliyga boyman. Yurak va mushaklar uchun koniman. Men kurkumaman. Yallig'lanishga qarshi eng kuchli vositaman. Immunitetni ko'taraman. Men oq makaronman. Oshqozonda xamir bo'lib yopishib qolaman. Kley kabi hazm bo'lishim qiyin. Men qora shokoladman. Meni oz-ozdan yeng, kayfiyatni ko'tarib, qon aylanishini yaxshilayman. Men saqichman. Och qoringa chaynamang. Oshqozon kislotasini ko'paytirib yuboraman. Men tarvuzman. Buyraklarni yuvib tashlayman. Tanani toksinlardan tozalayman. Men qizil omaman. Har kuni bitta yesangiz, doktorni uyingizdan uzoq tutaman. Temirga boyman. Men gulkaramman. Saraton hujayralarini o'sishiga yo'l qo'ymayman. Super sabzavotman. Men tuzman. Taomga maza kiritaman, lekin ko'p yesangiz qon bosimi oshadi. Suvni ushlab qolaman. Men qizil baliqman. Miyani charxlayman. Ko'zni ravshan qilaman. Omega 3 manbaiman. Men boba choyman. Trenddaman, lekin sharchalarim oshqozonda hazm bo'lmay, toshdek qotadi. Men tuxumman. Super oqsil manbaiman. Mushaklaringizni o'stiraman va to'q tutaman. Men sarimsoqman. Hidim yomon bo'lsa ham, eng kuchli tabiiy antibiotikman. Virusni o'ldiraman. Men bulyon kubigiman. Go'shtman deb o'ylamang, faqat tuz, kimyo va glutamatman. Men lavlagiman. Qonni ko'paytiraman va qon bosimini tushiraman. Jigarni tozalayman. Men tozalangan yog'man. Hidsizman, lekin qizdirilganda zararli kanserogen chiqaraman. Men soya sousiman. Ozgina quying, chunki tarkibimda tuz juda ko'p. Shish paydo qilaman. Men ketchuman. Pomidor deb o'ylamang, ichim to'la yashirin shakar, tishlarni buzaman. Men brokkoliman. Saraton hujayralariga qarshi kurashaman. Jigaringizni tozalayman. Men muzqaymoqman. Muzdek va shirinman, lekin tomoqni og'ritib, tishni buzaman. Men chipsman. Yog'da qovurilganman. Tuzim qon bosimini osmonga chiqaradi. Men pivoman. Salqindek tuyulaman, lekin jigar va qorinni yog' bosishiga sababchi bo'laman. Men qovoqman. Urug'larim tabiiy dori. Oshqozondagi gijja va qurtlarni haydayman. Biz chia urug'imiz. Oshqozonda 10 barobar kattalashib, to'qlik hissini beramiz. Ozdiramiz. Men oq guruchman. Yengil ko'rinaman, lekin qondagi shakarni tez ko'taraman. Diabetga yo'l. Men shakarsiz qolaman. Shakar yo'q, lekin miyani aldayman. Ishtahani ochib boraman. Men limonman. Immunitet bombasi. Tumov va grippni yo'latmayman. Men qora mayizman. Qonni ko'paytiraman va yurakka quvvat beraman. Tabiiy energiya. Men qovurilgan tovuqman. Mazali ko'rinaman, lekin tomirlarni xolesterin bilan to'ldiraman. Men zanjabilman. Oshqozon og'rig'i va ko'ngil aynishini bir zumda to'xtataman. Men muzli choyman. Salqinman deb o'ylamang. Bir idishimda 10 qoshiq shakar bor. Semirtiraman. Men protein batonchigiman. Sportchilar uchun deysiz, lekin ichimda shokoladchalik shakar bor. Men yasmiqman. Go'sht o'rnini bosuvchi oqsilman. Yurak va qand uchun foydaliman. Men margarinman. Sariyog' emasman. Trans yog'larim tomirlaringizni yopib qo'yadi. Men qahvaman. Tetik qilaman, lekin ko'p ichsangiz uyqungiz qochib, asabiy bo'lasiz. Men achchiq sousman. Men oq nonman. Qoningizda qandni shakar kabi oshirib yuboraman. Semirtiraman. Men qora nonman. Oq nondan foydaliman. Qandni sekin ko'tarib, uzoq vaqt kuch beraman.